Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, uzum bog'di shaydolari, uzum yetishtiradigan dehqonlar. Mana ko'p obunachilarimiz beton stoykalarni so'radilar. Mana bugun xudo xolasa o'sha Oltiariq tumanimizda eng sifatlisini axtarib topib, sizlarga tavsiya berish uchun mana shu joyga kelib, beton stoykalarimizni sizlarga quyilish jarayonlari, ichiga necha qavat sim to'qiladi, shulargacha iloji boricha ko'rsatishga harakat qilamiz. Bemalol mana shu videomiz tagida chiqib turgan nomerlarga telefon qilib, o'zlaringizga yetishtirilayotgan, ya'ni o'sha bog'laringizni barpo qilayotgan jarayonlaringizga mana shunday beton stoykalarimizni zakaz, ya'ni buyurtma berishlaringiz mumkin. Beton stoykalarimizni avvaldan videoni boshlab aytib qo'yibman, istalgan razmerdagi beton stoykalarimizni tayyorlab berish imkoniyati bor. Bundan tashqari dastavka xizmatlari bor, albatta kelishilgan holatda. Sifatiga gap yo'q, 100% sementi zo'ri, o'sha 500 markali sementlarimizdan foydalanilyapti. Ichidagi simlarimiz ham stalnoy simlar, baquvvatligi xullas zo'r. Like'ni bosib, o'zlaringizga kerakli beton stoykalarimizni olib ketinglar. Mayda turavermasin endi taklarni, bo'ldi. Oborib bog'ingizni yarating. Sog' bo'linglar. Aziz obunachilar, hozir ichkaridagi videoni ko'rsatishdan oldin sizlarga bir yana ma'lumotni berib o'taman. Mana bu ko'rib turgan stoykalarimiz bog'larimizni atrofiga ramka hisobida ko'miladigan qalinroq stoykalarimiz. Ustaga buni razmerlari necha? Razmerlari uzunligi 2,5 metr. 2,5 ga? Diagonal razmerlari 10 ga 10. 10 ga 10 aylanasi, 10 ga 10. Demak, kvadrat holatda 10 ga 10. Ichida stalnoylarimiz necha qavatli? 4 simdan 4 ta tashalgan. 4 simdan 4 ta, ya'ni karkas qilib to'qilyapti ichiga. Demak, aziz obunachilar, hozir ichkarida asosiy o'rta stoykalarimizni ko'rsatamiz. Bu bog'larimizni chekka qismlariga qilinadigan baquvvat stoykalarimiz. Bular narxlari albatta kelishilgan holatda. Dastavka narxlar xohlasa mana shu videomiz davomida chiqib turgan nomerga terasizlar, o'zlaringiz kelishib olaverasizlar. Hozir ichkariga beton stoykalarimizni quyish jarayoniga kiramiz. Aziz obunachilar, o'sha stoykalarimizni quyilish jarayonlari mana simlarimiz. 3li, 4li simlardan 3tadan qo'yilyapti. Bu o'sha bog'larimizni o'rta qismiga ketadigan stoykalarimiz. Buni razmeri necha buni? 2,5. Bo'yi 2,5. Nimasi? 9 ga 9, bo'yi 2,5 lik stoykalarimiz. Mana mishalkamiz ikkinchi partiya uchun loy tayyorlayapti. Bu yerda mana yigitlarimiz. Hozir nechta mishalkamizga nima ketyapti? 4 5ta arabada. 5ta arabada shoqol. 2 qop sement. Sementlarimiz aziz obunachilar, o'sha aytib o'tildi, 500 markali sementlar. Mana hozir vibratsiyadan zichlangan stoykalarimiz, mana qoliblarimizni quritish jarayoni, ya'ni sushilkaga terilyapti. Hozir mana ikkinchi partiya terilyapti. Mana simlarimiz. Bu yoqda yana mishalkamizda loy tayyorlanyapti. Xullas ish nihoyatda qizg'in.
başlaguncha ikinci partiyamızdaki stokalarımız ham tayyorlanyapti. O'sha qoliblarga qo'yilgan holatda. Stokalarımız mana ishlash jarayonlarini, betonlarimizni, mana qancha-qancha qo'shilyapti sementlarimiz, hammasini iloji boricha sizlarga ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Mana videolarimiz albatta yiroqlashmaylar. O'sha ma'qul kelgan bo'lsa, bu stokalarimizga buyurtmalar beringlar. O'zlaringiz o'sha bog'laringizga kerakli stokalarimizni zakaz bergan holatda olib ketishlaringiz mumkin yoki yetkazib berishlaringiz mumkin. Bu ham albatta o'sha kelishilgan holatda. Mana aziz obunachilar, ko'rib turganingizdek, mana stokalarimizni yaratilish jarayonlarini sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib, tushuntirib berishga harakat qildik. Bemalol mana shu videomiz davomida ko'rgan nomerlaringizga telefon qilinglar. O'zlaringizga kerakli sondagi, ya'ni nechta bo'lishidan qat'iy nazar, O'zbekistonning har qanday hududiga yetkazib berish albatta kelishilgan holatda. Narx-navolarni aytmaganimiz sababi, narx-navo bilib turibsizlar, har kuni har xil holatda o'zgaryapti. Shuning uchun telefon qilasizlar, o'sha kungi holat bo'yicha narx-navoni kelishgan holatda bemalol mahsulotlaringizni olib ketishingiz mumkin. Sog' bo'linglar. Hammani dehqonchiliklaringizga baraka bersin. Mana shunday Oltar hududimizda bo'lib turgan ishlar, Oltar hududimizda bo'lib turgan uzum bog'larda havas qilib bog' qilaman degan dehqonlarimizga omad tilab qolamiz. Sog' bo'linglar.